золотая семечка. 25 йиллик сифат белгиси. Яхшиям, тримол мавжуд. Бош огридими? Шунчаки тримолни танлаң. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Demak, zo'rtimida o'g'irlangan niqob shousining 3-chi mavsumini boshladik. Demak, azizlar, ayni chog'da 3-chi mavsumning ilk soni va uni baholab boradigan aniqrog'i ishtirokchilarni kim ekanligiga oydinlik kiritadigan hakamlar bilan tanishib olamiz. Demak, tajribali hamda taniqli boshlovchi Nilufar xonim sotib oldingizmi? Assalomu alaykum. Eng sevimli boshlovchim, Albatta. Oilamiz bilan ko'ramiz Nilufarni. Muxlis. Yo'llarida esa estradamizning yorqin vakili Sharof Muqimov. Rahmat, salomat. Men ham maqtab bir narsa deyman. Gap yo'q, Sharof. Eng zo'r O'zbekistondagi eng qimmat prichoska Sharof. Maniki ya. Bilaman. Maniki ham qimmat. Demak, yonlarida mezbon. Ajoyib boshlovchi, aktyor, prodyuser. Rahmat, dijurni. Dilshod Mirza birodar. Rahmat. Sirdaryoni ko'rki. To'ylarda, tadbirlarda mezbon, sarbon, ijodkor degan dijurni sostav etamiz. Sizlarni qidiryapman. Dijurni. Hurmatli hakamlar, barchangizga assalomu alaykum, xush kelibsiz deymiz. Va alaykum assalom. Umuman olganda bugun ajoyib kayfiyatda siz bilan birgalikda dasturga start beramiz va qonun qoidalarini eslatib o'tishim kerak. Qonun qoidalar shundan iborat. Bugun chiqadigan 6 ta niqob ostida yashiringan ijodkorlarni barchasini niqobini yechamiz. Bordi-yu, siz aynan ushbu ishtirokchini kim ekanligini topa olmasangiz, ushbu ishtirokchi boshqa bir niqobda final bahsida ishtirok etadi. Hammalikini yechamiz. Hammasi. Yo'q, unda nima qiziq bo'lar? O'yin tugaydi-ku. Agarda siz noto'g'ri aytsangiz, masalan, U qoladi. A, hammasini to'g'ri topsak-chi, kim chiqadi finalga? Unda keyingi o'sha saralash bosqichidagi ishtirokchilar bor yana. Zapasing bormi uka? Albatta. Ishonishimni qarasiz-chi, hammasini topishgan. Uverinligimiz. Intuitsiya bo'lsa. Biz bilamiz kimligini. Tushunarli. Tayyormisizlar? Ey, nima deganing uka? Soat 2 dan keyin o'tiribmiz. Bo'ldi. Azizlar, eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Payvi savdo belgisi. Davlat xizmatlari hamda shaxsiy hisobingizni navbatlarsiz to'lang. Moddiy nazoratingizni o'rnating va pul o'tkazib
bitta. Ayol kişi mi, erkek kişi mi? Baskoram. Mamçı erkek kişi bu. Selam erkek kişi mi sikireyim ben? Bu ayol kişi mi? Lekan o da kulik adama gelin. Bu ayol kişi mi? Erkek. Lekan ayolda görüşü oynayıp da karın. Lekan yama oynar gelin. Erkek yapamıyım ha? Böyle böyle yapıp var ayol kişi mi, erkek kişi mi? Lekan şamdan mı boşu bu? Ayol e. Ayol ayol ayol. Olqışlab qoyama. Lekin ovoz o'xshamatdi. Demak, bizning mahluq. Bir ham go'zal mahluq ekan. Ha? Anim tushishi. Men bilishni biz. To'xtab turing, to'xtab turing, oldin gaplashaylik. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Hozir ishlar demoqchi emasman, prosta aytmoqchimanki, bu Malika Turandot qizimizni biz qiynalganimiz birinchi erkak ishni o'yladik. Aha. Rost absujini qildi. Figura erkak kishimi? Nimadir dedinglarmi? Xafa bo'lib qoldilar. Teskari ham qara bo'ldi. Shanti menga bir bor boq. Charchadi nima nimki? Nafas olay, garo. Mikrofon. Rasa harakatda. Mikrofon. Maxluq. Mikrofon. Shabnam so'raydi o'yladik birinchi. Aha. Nega unaqa qo'rqinchli niqob? Juda ham qo'rqinchli niqob. Yaxshi ham bolamni olib kelmanman, chunki kirib qo'rq chiqardi. Shaxloni o'yladik keyin.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, men o'zim Halim qiz qolar ekanman. Bayqaring, so'raganda ayyor singlim, aktrisamiz, qo'shiqchimiz. 3 marta yomon gapirishingiz mumkin. Kim eshitmadik? Ikkalasi ham. Aktrisa va qo'shiqchi? Unda ikkalasi ham emas ekansiz-da. Lekin erkakcha harakatlar qilishga harakat qildilar, lekin baribir bildik, ayol kishi, aniq. Ayol kishi. Endi biz lekin boshda qiynaldik. Siz aktrisasiz, to'g'rimi? Ikkalasi ham. Sochingiz kalta, to'g'rimi? Lekin. Lekin. Endi meni ham o'zi asl sochim kalta, lekin ba'zida uzun qilib yuraman. Hurmatli hakamlar, ma'lumot o'rnida aytaman. Bizda faqatgina doimgidek Nilufar opa o'sha o'tgan mavsumda ishtirok etgansiz. Hakam bo'lmaganmi? Har doim qo'shiqchi, xonanda deylik, aktrisa, blogerlardan boshqa insonlar ham bor, taniqli insonlar. Lekin bir shogirdim bo'lardi, endi agar ustozim bilsa, hozir ham menimcha o'sha deb o'ylayman ovozdan. Kim? Hozir. Menga qarang. Asli qayerliksiz, sinim? Toshkent. Qayerdan? Toshkent. Yo, unda emas. 3 marta aldashlari ham mumkin, bilasiz. 2 ta aldash ketgan bu. Aldamadim. 2 ta aldash ketdi. Turmushga chiqqanmisiz? Chiqqanman. Nima dedilar? Turmushga chiqqan. Qizimiz bunaqa sakramasalar kerak endi. Nega? Michael Jackson bo'lib ketdilar-ku. Jodugar ham o'tgan sezonda bunda o'ynamagan. Jozibali o'ynadi nazarimda. Jodugar bunda o'ynamagan. Jozibali. Akkuratli, odobli, chiroyli jodugar bo'lgan. Mani aytyapsizmi? Yo'q, sizlarga nima qilaman? O'tgan safarga jodugar aytibman. Endi jodugar shanda ana nima deydi? Juda chiroyli bo'lgansiz-ku. Chiroyli bo'lganman, bilaman. O'ta go'zal. Bunaqangi chiroyli jodugar. Hozir gap men haqimda emas. Bular aktrisa bo'lsalar kerak. Chunki Chunki qo'shiqchi baribir aktrisa, lekin ovozlari ham falsiz aytdi qo'shiqni. Falsiz aytdilar. Endi aktyor aktrisalar ham ularning ovozlari mekan shu savol ham bordi. Jonli bilan jonli ijro. Yo, boyagi qo'shiq bor, chunki ovozlar har xil bo'lib ketdi-da, o'sha o'zlari. Xolasilar aytib ham beringlar hozir. Aytib bersinlar shu joyini. Ozgina aytib bering. Shabnam o'sha joyini aytib bersinlar. Dinatini vishinu, erdinte vishinu, adilte vishinu. Bu yerda boshqacha chiqdi. Bu yerda boshqacha chiqib. Ovoz o'zgartiriladi-ku. Yo, tushundim, sizlar aldashlaring mumkin, ma'ruf. Boshqa odam ham aytib ketishi mumkin. Yo'q. Yo'q, o'zim aytganman. Xo'p, sizga savol. Biz bilan bir ijodiy hamkorlik qilganmisiz? Buni bildim. Ha. Siz hammanglar bilan. Hammanglar bilan ijodiy hamkorlik. Hammanglar bilan ishlaganmisiz? Men bilan ham ishlaganmisiz? Albatta. Men bilan ishlaganmisiz? Albatta. Ko'proq nazarimda kim bilan siz bilan? Ichimizda ko'proq kim bilan ishlagansiz? Uchalaringlar bilan. Uchalamiz bilan. Oho. Demak, aktrisa. Aktrisa. Demak, aktrisa. Unda aktrisa ekan-da, to'shdimi qizimiz? Endi aktrisa degan fikr birinchi bizda paydo bo'ldi-yu. Siz boshda aytdingizki, bu erkak kishi dedingiz, o'g'il bola dedingiz, qo'shiqchi dedingiz. Ey, men unaqa qitishadi. Qo'shiqchi bo'lganda siz bilan ishlamagan bo'lardi. Nega? Endi tadbirlarda ko'rishamiz, mana siz bilan tadbirlarda aktrisalar boshlovchilik qiladi, siz bilan hamkasb bo'lib. Yo, endi har xil loyihalarda ko'rishgan bo'lishimiz mumkin-ku. Mana misol uchun, mana buni ishlayapmiz-da biz, to'g'rimi? Pul berishadi, oxirida bizga ma'lum. Yo'q, berishmaydimi? Ishlamayapmizmi? Chiroyli minnatdorchilik bildiramiz bo'ldi. Ishlamayapmizmi? Musobaqangizda oxiringi musobaqangizdan qaytganingizdan keyin. Nima? Oxiringi musobaqangizdan? Oxiringi? Sportchiga aylantirib olyapti. So'nggi, oxirigi. Bugun adabiy tilda gaplashamiz. Hech qanday tushunarli. Xo'sh, nima bo'pti oxiringi musobaqalarda qaytgandan keyin? Osiyo o'yinlaridan qaytdi bizni sportchilarimiz. Yo, undan oldingi bir nufuzli musobaqadan qaytganlarida. Ha, festival bo'lishi mumkin. Agar aktrisa bo'lgan bo'lsalar, aktrisalarimiz odatda kinofestivallarda ishtirok etishadi. Demak, aktrisa bu. Bu qizimiz aktrisa, to'g'rimi? Aktrisa deb o'ylayapti. Biz aktrisa deb o'ylayapti. Sizlar qo'shiqchilarimiz ichida bunaqa bir bu. Lekin Zuhra Soliyev emas. Kamalroq raqsga tushadiganlar kam. Men o'yladim, birinchi Shahlo deb o'yladim. Yo, biz endi nima deydi, qomatga ham qaradik-da, baribir. Shahlo munchalik to'lamas, ey xudoyim. Juda chiroyli raqsga tushib berdilar. Bu mukammallik bor. Sizdan o'rganganman raqslarni. Sizdan o'rganganingizlar raqslarni. Kliplaringizni ko'rardim, yaxshi ko'raman. Bizdan ham bu narsa o'rganganmikan? Albatta, sizdan ham. Masalan, sizdan ham. Sizga bitta savol beraman-da, singlim. Shuncha marta yolg'on gapirish mumkin emas, to'g'rimi? Nechinchi yil oliygohni bitirgansiz? Esimda yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Bo'pti, bu uchinchi savoling yolg'onmi? Hali ham o'qiyman, to'g'risini aytsam. Seriallarda ijro etasizmi rol? Bir xil paytlar.
2 2 Sizni Sizni tabriklayman. Erkak kishi bo'lib chiqmasangiz. Erkak kishi bo'lib chiqsa qaral ekan aytib qo'y. Ala soch sarqdi. Ala. Ala aytdim-ku. Barchani g'ofurni olqishlab qo'yamiz. Ey qo'yil qoldim. 10 kilolik kiyim bilan ham shunaqa o'ynadingiz. Azob. Assalomu alaykum. Azob aka to'g'risini aytsam. Kechiringlar. Ustozim, Dashat aka kechiring. Qarapa. Ko'rdim taniganmi seni? Yaxshi ko'raman sizlarni. Ustozim shu paytgacha topa olmayotdi-da. Bor ustozim 4 yil o'qitgan institutda. Men ustozingizga ham aytdim, qayerdan bitta variant bo'lgan. Bitta narsa noto'g'ri qildi. Men barchani ko'rganimdan keyin birinchi chiqardi-da barchani. Sizdan kuzatdim-da bu barchani. Barchani. Yo, men taxminan mukammallik bor. Chunki Zuhro Salimovga o'xshatdim. Bunaqa Zuhro Salimov oldin bunaqa to'lacha edi. Keyin operatsiyaga o'zgargan. Ustoz, ismim Barchin. Pasportda ham, metrkada ham. Nimaga? Prosta sizlarning paytingizda taxallusda o'qiganmi? Vapirova bizni payt aldaganmisiz? Vapirovani, no'xatki bilmaganmisiz? Qanday ustozsiz? Faqat bu qiz ismini ham bilmagan, faqat Vapirova deganman. Vapirova, Vapirova bo'lib ketdi mana. Siz 7 ta qiz ichida dars berib yurgansiz, o'shanchilarmi? Ha, yo. Qat qizlarning familiyasini bilardingiz. Ekanishdi, nima deganing o'g'li? 7 ta ajali quldi ustozlik qilgansiz-ku? Haqiqatdan hammangizda bo'lib ketding, ko'rdingmi? Oy, qiyomat. Ana, to'g'ri ustozni tanlashib. Birinchi o'rganganingiz ham bizda bo'lib ketdik, bilasizmi? Ma'lum, ma'lum. To'g'ri ustozni gapirish ham siz o'rgatgansiz. Endi mana shogirding sahnada chiqdi. Olqishlab qo'yamiz. Barchin G'ofurova hamda bizni homiylarimiz, Zolotaya Semichka hamda Trimoldan sizga arzimas sovg'alar qabul qilib olasiz. Ko'rsatuv haqida fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Ko'rsatuv juda ham yoqdi. To'g'risini aytsam, kecha o'zi kechasi men ko'rib chiqqanman, 2-3 kecha o'tirib, qanaqa ekan, nima bo'lar ekan deb. Yoqdi, lekin ishonasizmi? Ay, maskada osonroq bo'lsa kerak deb o'yladim raqsga tush. Men oyoq kiyimlarda dvijeniya qilish bo'lishim qiyin ekan. Qiyin. O'xshadi lekin. Lekin haqiqatan ham uzr so'rayman barcha. Chiroyli chiqdi. Olqishlab qo'yamiz barcha G'ofurova. Rahmat. Tashakkur, izhor. Hurmatli hakamlar. Ha, eshitamiz. Qalay bo'ldi? Mana. Lekin rostdan boshida qiynaldik. O'zi birinchi bo'lib, aynan Barchin G'ofurova degan variant Dilfurova sizdan chiqdi. Mandan chiqdi, ha. Qayerdan bilib qoldingiz? Garchi ko'rgan bo'lsangiz ham, boshqa ishtirokchilar ham bo'lishi mumkin. Endi ovozlarni eshitganman, birinchidan qomat. Qomatga qaradik, keyin o'sha ovoz, baribir ohang eshitganman qanday gapirishlarini. Chunki ohanglardan bildim, baribir qo'shiqda seziladi-yu. Nazarimda keyingi ishtirokchini ham qomati ko'rinishi xuddi shunday. Demak, ana endi boshlanadi. Ikkinchi ishtirokchini taklif qilmoqchimiz. Agar siz tayyor bo'lsangiz albatta. Qani ketdik, qarsaklar bilan qarshi olamiz. Endi chiqsam kapadan
qadrli bir opa o'tdi deb. Mahmud aka o'zimiz. Bo'zay ichim endi chiqsam kapadan. Mahmud aka o'zimiz. Opa o'tdi deb. Ichim kuyib suv so'rasam xafaman. Tumshuq qilib tushmadi tosh tupadan. Yaxshi qo'shiqchidagi kuylayapti. Men gidetta kimligini bildim. Kim? Aktyor. Qo'shiqchidagi kuylayapti. Ma'mur emas. Mahmud aka o'zlarimiz. Ma'mur emas. Sizga qo'yib ko'zamni. Kutsamikim kelgunicha chizamni. Supasiga suyab qo'yib ko'zamni. Kutsamikim kelgunicha chizamni. O'za rosa qizdirudim mazamni. Boz ustiga sindirdi u sazamni. Nega? Niqobda ham ma'murga o'xshab. Harakatlandi. Ya beroq kelay. Yopaysta opam boy. Kapangizni chi chaqta opam boy. Bir ganakki yopaysta opam boy. O'lchan to'la tilla hoppa opam boy. Ilon chiqsa bo'g'ay yippa opam boy. Kita kam bu? Kam bu? Ma'murni bo'ylamasin. Asqar emasa? Asqar varianti ham? Ko'rsam qo'lvon do'stim qolgan ekan. Ovoz eshitdingmi? Ko'rsam qo'lvar posti qolgan ekanmi? Nega? Asqar oyoqlari bunaqa semiz emasdi. Qo'lidan qara, oyoq semiz emas, qo'ldan qara. Bolam shayta. Ko'rdim katta inamni. Bu bo'yi kichkina odam, qarang. Ha, bo'yi kichkina. Xo'p, endi bu nima yo? Juda kichkina. Bo'yi kichkina. Qo'rqdan kelyapdim anqayib. Oldimdan bir ko'zim. Bo'yi raqqosalardan ham kichkina, qara. Qo'rqdan kelyapdim anqayib. Oldimdan bir ko'zim chiqdi to'mpayib. Yabyo, yabyo. Yarsaklar. Yashang. Yabyo. El nima bu ishtirokchi oldiroq kela olmaydilarmi? Zarasa chorlardik. Ukajonimmi, akajonimmi, keling. Oldiroq yuramiz, keling, oldiroq. Biz salomat bo'ling. Menga qarab Mariyom bu. Og'izga mikrofon. Mikrofon shey. Maribjon. Bu mikrofon yeb qo'ymang. Erkaklilarni bildik. Ha, erkak kishi ekan. Deb o'ylaysizlar. Bo'ylari unchalik. Ya endi bu qo'l ayollarning qo'l bo'lmaydi-ku, pechatkani yech. Barib. Yo, erkak kishi. Erkak kishi ali. Qo'shiqchimilar, aktyormilar? Bu odam qo'shiqchi emas. Gapiring. Asqar emas. Qo'shiqchimisiz, aktyormisiz? Ular ham baqvatda qarang. Ikkinchisi. Aktyor, mana qo'shiqchi, aktyor, aktyor. Demak, yo, endichi bu nimani perchatkani ichi nima qilingan? To'ldirilgan. Perchatka ochiq joyini ham qarang, bilagi oyog'imdek bo'lib yotibdi. Ayo'q, endi vohma qilmang. Mana ma'rifatlar taqqoslang. Yosh katta odam. Yosh katta. Shuhrat aka emasmi bu merangdagi? Nima degan? Iso akam bilan bir yuradigan Shuhrat aka bor-ku, Azim. Ha? Bitta aylanib bering, orqangizga nima osolgansiz? Shuhrat aka emasmi? Tandingizmi kimligini? Bo'ldi, rahmat. Nega bu bizaga? Ko'rsatdilar, bu aloqasi bormi? Faoliyatlarga aloqasi bormi bizaga shu ko'rsatgan? Yana bitta ko'rsatingda akajon. Shunchaki. Yana bitta. Ha, shunchaki, ha? Ha, yana bitta. Nima qildingiz bo'ya? Bo'ya nima qildingiz? Bu odam tuchda aktyor. Ha, aktyor. Qiziqchi ham bo'lishlari mumkin. Variantim ikkita. Qiziqchi ham bo'lishlari. Qiziqchi ham bo'lishi mumkin. Bu endi ma'lumki yoshlari bizdan katta, ustoz san'atkor bo'lishlari ham mumkin. Nega ustoz san'atkor? Faqat qo'llaridan shunaqa xulosa qilamiz. Endi yosh bolani qo'li bunchalik bo'lmaydi-da, qarang, harakatlardan. Hammani har xil bo'ladi. Ha, hurmatli ishtirokchi. Siz kelganingizda ancha kutib qoldingizmi? Uzr. Qancha kutdingiz? Ancha. Bitta savol bersak maylimi? Shukrat aka-ku. Rahmat. Stop. Bu odam Shukrat.
yordamlar sizga. Ana yordam beryapti, lekin bizga. Mana hozir aytdim. Ichlarida hakamlarimizning orasida eng ko'p o'sha avvalroq ko'rgan inson nazarimda Nilufar xonim sotib oldi deyman, to'g'rimi? Ho'p. 100%. Ho'p. Men kimlarni ko'rganman? Biror narsa deb yordam bergan sportchilarni ko'rganman. Hammalar bilan ko'p marotaba uchrashib bo'lganmiz. Lekin sotib oldi va aynan yoshlik paytidan ko'p ko'rishgan shu inson bilan. Kim bilan ko'rishgansiz yoshligingizda? Yoshlik paytidan beri ko'rishganman. Yoshligingizda qanaqa bo'lganligingiz bilmadingiz-ku lekin. Taxminan. Sharof akam bilan Dilshod akamga qaraganda siz ko'proq ko'rgansiz. Birinchi bo'lib ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Yo'q, qarang, yoshlik payti deganda yoshlishi necha yosh nazarda tutilyapti. Hozir ham endi yoshsiz, lekin o'sha juda ham yoshsiz. Biz hali Nilufar sotib oldi, yosh katta deyotganimiz. Yo'q, juda ham yoshligingizda deyaptilar-da. Demak, 17-18 yoshingiz kim bilan gaplashgansiz? Yo, bularning yoshlari ma'lumchi 50 dan kattaroq. Ha, chunki o'ynamaganlardan bildim, ustoz san'atkor. Men fikrim o'ynasam ham bo'lardi, mana bu niqob. Noqulaylik. Noqulaylik tug'diryapti. Mana shpagatmi? Boshlovchi yo'q bizga. Hurmatli ishtirokchi. Katta boshlovchilardanmi kellar, ha? Shey, eski burungi. Eski boshlovchilardanmisiz? Ha, zaynab ketganmiz. Zaynab ketdi. Shpagat ocha olasizmi? Hozir. Ustozsan. Yo, shpagat ochsam-chi turishim qiyin bo'ladi, lekin shpagatdan ochganman bu vaqt kelganda. Aha. Men bilmadim. Men Shuhrat aka deb o'ylagandim boya, lekin shevalarda Shuhrat akaga qarab ketmayapti. Yo'q, Shuhrat aka emas. Sharof aka, sizda qanday variantlar bor? Endi bir narsa aytib qo'yaylik. Safarga qaysi viloyatga bo'ladimi? Qo'shni yaqin chet el davlat
ijro borasiga mahoratlariga qanaqa bir baho berasiz? Yo'q, bitta bizni hakamlar hayotidan kelib chiqib o'yladik-da. Na ovozdan taniymiz. Na bir pohodkasidan taniymiz. Biz folbo emasmiz-ku yoki bir ko'radigan ekstra seans emasmiz. Sizlar yaqin savollarni berishingiz mumkin. Ekstra, obo. Tilshunos o'tirganingizdan nima so'z aytdingiz? Ekstra. Ekstra seans deyardim. Ekstra seans? Nima deyardi? Ekstra seans. Ekstra seans. What? Seans? Seans bu o'sha qabul mana o'sha seans jarayon deyiladi, seans. Ekstra seans bu o'sha aytganingizdek ko'rib bila oladigan inson. Bu joyni kesib tushing. Xo'p. Keyingi ishtirokchini taklif qilmoqchimiz. U allaqachon sahna ortida tayyor. Va sizni oldingizda... Bir mut kutubxonada tug'ilganmisiz? Va albatta ishtirokchimiz tayyor. Sizni oldingizda ajoyib chiqishni namoyish etmoqchilar qarshi olamiz. Qani ketdik.
Точно спортсмен бу бола. Ака спортсмен. Я. Молодец. Вообще молодец. Кайсы бирини кўргани кўзингиз ёқ шу ерда? Тўғри айтдинг, хаба бўлиш ёқ. Яхши булар. Ҳаммаси яхши буларнинг. Ҳаммаси билан ишламайман, лекин бу бемавор бола бу. Бу. Шодманов масми? Shodmon bunaqa turmaydi. Lekin. Shodmon 5 minut tursa yiqiladi. Lekin gaplarida qaysidir ma'noda o'sha nima deydi, ключевой so'zlar berib o'tdi. Men uni bildim. Men sizlarga yana aytyapman, Sharof. Men sizlarga aytyapman. Bu bola sportsmen. Voy. Men sizlarga aytyapman. Bu bola sportsmen, lekin qaysi birligini esmayman. Sportsmen o'xshatmadim. 100% sportsmen. Chunki o'x o'yinlarni ko'rdilar, sportivni o'ynadi. Sal ahamiyat bermadi. Kecham sportivni. Opshi 3 marta aldashlarim mumkin, to'g'rimi? Ma'rufxo'ja. Sportivni o'ynash qanaqa o'ynash u? Men bunaqa qilib. Ma'rufxo'ja, opshi 3 marta. Gaplashing. Siz tanishingiz kerak. Javob tanishingiz kerak. Hey ukam. Nima? Ishlayapsanmi? Hey ukam. Mamma. Yo'q, bu siz singlim. Mamma? Ha, sen. Ha. Men yoshligimda Bahodir Jalolov deb chaqirishgan. Dilshod yoshlari sandan katta, bu ham aniq bo'ldi. Yo'q a. Yo'q, palan kichkina ma'lum. Endi biz nima deysiz? Gaplashing siz. Endi sportchilar bilan ko'p gaplashgansiz. Polchidas qorishdi, ha, to'g'ri. Nima dey? Polchidas o'tib ketdi, bu yo'q deyaptilar. Sportchilar bilan siz bilan ko'rsatuvda intervyu qilganmizmi? Ma'rif, nima deding hozir? Eslashim kerak. Ma'rif Tiganmisiz? Tiganmisiz? Barim! Hey! Mana barim! Deb qizlarga o'xshab baqirmang.
Siz meni nima qildingiz shu tarafga og'dirdingiz, sportsmen, sportsmen. Mas ketdi, lekin bu bola ma'rashatgan bo'lishi mumkin. Kirishga ketdi. Ay, bu bola bor sportsmen 100%. Sharof aka. Bilmadim. Endi Bahodir juda ham bo'yi baland. Sharof aka. Hasanboy Do'smat bo'yi kichkina juda ham. Nima bo'lsa variant testmi? Sharob senga testmi bu? A-simi B-simi deysan. Men juda ko'p ishlashdim lekin bular. Ha, tezroq bitta qarorga kelamiz kim? Bo'ldi. Shahram. Shahram. Mayli Shahram bo'lar. Bo'ver, oxirgi marta aldamasinlar, o'sha aldamasin. Lekin uvering emasman, yo Shahram yo Fazlizor. San'atkormilar yoki sportsmenmilar, oxirgi marta aldamasinlar, o'sha. Yo, общий. Вот, мен хозир айтамын. Мага, стоп, ачма, ачма, ачма. Ачма. Вой. Вой. Мукум бу лага нарсалар. Дилшот, Дилшот. Бу инсон сан билан мендан ҳам катта, ана. 100%. Лекин санъаткор, спортсмен эмас. Мен фикримдан қайтдим. Жолан Шодмановми? Эй-эй. Жокерми кейин? Нодир Лоли. Ben fikrimden kaydettim, bu Nadir Lule. Nadir bizden kiçkine de. Lekin figürü... Yok, Nadir Lule kim? Sürmen bilen, Dilşad bilen yakın mı dediler? Bilen yakınmaz dediler. Bitti iltimasım var. Hı. Fakat Cavlan Şadman'ı yokşatma gülüm anı. Ne dediler? Cavlan'ı yokşatma gülüm. Kimin de yokşatma gülüm, iltimas.
Bilmadim. Bu akamız. Nilfar abi Shahram Qiyosov. Bay qarang, konkretni gapiring bo'ling. Yozgina bir yordam bering. Bo'ldi Shahram. Qarasha Shahram Qiyosov yechamiz. Shahram. Bo'lmasa mayli, siz ham hali topmadingiz-ku. Shahram masdan. Lekin rost ikki bor. O'ylab ko'ring. So'nggi marotaba qiynaldim. Hozir, hozir. Ochsin bo'ldi, o'zingiz ham qiynalib ketdingiz. Shu orqali ketdi, men ochaman hozir. O'shatdingizda bitta yordam bering, o'shatdingizda ochmasa bitta yordam bering. Kim, kim? Shahram. Shahrammi? Yo, bitta ozgina yordam bering, ozgina nimadir deng, bunda bir qo'shimcha sal bunda bir shpargalka. To'g'ri variant bor edi. Shpargalka qila olmayman, o'ylay agar. O'ylay agar Shahram unda. Shahram. Bo'ldi, yechamiz. Shahram Qiyosov. O'zgartirmaymiz, qabul ham qilmaymiz. Nodirlar. Bir. İkka! Sizlerle tebrikley! Maa! Aytırım ben Şahram. Lekin bari hap olmayın Şahram. Maz! Buna kadar oylama geldim. Bana hapsızda şuna kadar oylama geldim. Şahram! Sizin sportsmenliğiniz bilersin, sizin kararınız. Özgüm amına kadar talanlıgın borluğun bilim abi. Ben bilime gerek ama. Siz oynayken de mait durmasın ki. Bu böyle sporçu. Bana onu da yıkıldı. Yenge kar manlak bir attı. Bular yan var durma. Karamayam sana. Karamayam sana mı? Sen de hata kapıra yapıp koyamayam sana. Lekin bari cüda kıynadız. Doğrusu tabiş kıyım olsun. Dışarı siz için tergo içi bu bir şey siz bularken. Lekin benim aşağı... Siz tanıdınız mı yok mu? Hareketlege... Yok mu? Siz detallayı karamayam. Siz karamayam mı? Bu ayaki almarken nirvenini de bittim mi sizge? Ettiz. O da hayatta uzayım sana şimdi asa bir oğum. Çünkü kurtturum ben de sportsmenliğini. Hatta ben bilinip sportsmenliğini. Katar ok mu? Yok. Şahram. Hareketleriniz bilini yaptı. Bilini yaptı ha? Çünkü sporçu oynayken de başkaçı oynaydı. De. Sportivni o'ynaydi. Debar bizlar o'ynasalaring. Sportivni o'ynadi dedi. Qanaqa ekan? O'z sportivni o'ynadi. Avtomatik chiqib ketdi-da-mi go'yildi? Ha, mana bor sportchilar o'zining o'yini bor-ku. O'sha ketib qoldi. Faqat kimligini topa olmayapman. Bu sizga homiylarimizdan, Trivol hamda Zolotaya Semichkadan arzimas sovg'a. Ko'rsatuv haqida rahmat sizlarga. Fikrlaringiz ijobiy bilamiz va albatta bizni ta'sirotlarimiz o'zgacha chunki menimcha yuqori bir kayfiyat ulashib oldingiz. To'g'ri mi? Hurmatli hakamlar. Hoy. Hozirgi ikkita chiqqan ishtirokchilar ham Shahram. Haqiqatan ham ijodkor ekanlar. Ijodkor. Boksni ijod qilaman lekin faqat. Gap yo'q. Ishlab qo'yamiz. Sog' bo'linglar. Shahram Qiyosov. Rahmat. Tashakkur. Xo'sh, hurmatli hakamlar. Detalga qaramayapsiz, deb. Men detalga qaramayman-da. O'zi stadiondan ichida ham iste'dodlari bor-da. Men bir nimaga qarayman. Kartinaga. Yo, baribir ham bor, sharob chiqqanda mana. Hatta hareketlerden ko'p, pahotkalar bor. Yo, mana, men necha marotaba aytaman, sportchilar bilan har xil shu bayramlarda, misol uchun sportchilar bir nimada yutib kelsa, qanaqadir ularga tadbirlar tashkil etilsa boraman. Ular u yerda raqslarga tushishini ko'raman, lekin shu sportivni o'ynash deyapti, qanaqa ekan. Lekin Shahramni bunaqa bachkana deb o'ylamagan. Yo, lekin Nilfar opa, Dilshod akam to'g'ri aytdilar. Mana bu harakat bor-ku, hamma bokschida bor. Agarda o'sha o'quv yig'in mashg'ulotlaridagi videolarini bir kirib qarasangiz, hammasi shunaqa o'ynaydi. Qolib. To'g'ri topdingiz o'sha ilmoqdan. Ancha bitimman deyman, sportdan ancha uzoqlashibman de. Jo'lon shodmon ko'rsatmaylar deganicha. Demak, keyingi niqob egasiga o'tar ekanmiz. Navbatlardan xoli bo'lish qanchalik yaxshi ekanligini aytmoqchiman. Hamma gap maxsus ilovada. U orqali istalgan to'lovni uydan chiqmasdan turib amalga oshirsa bo'ladi. Agarda sizning farzandingiz bizni shouni kutayotganda televizor o'chib qolsa, Paymi ilovasiga kiring va zarur bo'lganda barcha xizmatlarga to'lov qiling. Xoh u elektr energiya bo'lsin, xoh u gaz. Xullas barcha kommunal to'lovlar bir joyda. Hurmatli hayot a'zolari, uyingizda chiroq o'chadimi? O'chib turadi. Sizlar to'lovni qanday amalga oshirasizlar? O'sha ilovalar orqali, Paymi ilovasi. Shu Paymi aytdik, bir Paymiga hisob turgin bir 5 million 5 million svetlar bo'lsin. Bizning uyda ham kam muddatda chiroq o'chib turadi albatta, lekin uyda bo'lganimda doimiy Paymi ilovasi orqali barcha kommunal to'lovlarni qoplashga harakat qilaman. Demak, Paymi chinakam ma'noda
davlat xizmatlari hamda shaxsiy hisoblarni navbatlarsiz to'lashda, moddiy nazoratni o'rnatishda pul o'tkazmalarining qulay tarifidir. Demak, navbatdagi ishtirokchini taklif etamiz. Qani ketdik! Buna ayol erkakligini ham topolmaysiz, doğru, qanaqa qilib? Ketgan ketarman shu yerdaman, bir diskoda bir bardaman, men xo'p bahorda yozdaman, chal o'ynasin, chal. Hasanboy emasmi? Hasanboy emasmi? Ayol kimi? Erkak. Erkak. Portlasin bom. Kim ne yozar, kim ne chizar? Bunaqa kichkina bo'y kim bor? Hech farqi yo'q qayga kezar, yo otashni yo, yo otash. Kattabek emasmi? Yo'q, yo, yo. Kattabek emasmi? Kattabek yaxshi qo'shiq kuylaydi. Men o'zim karaoke'ga borganman u bilan. Yo otashni yo'q, ish portasi. Erkak kishi mayo? Qo'shiq emas, bu erkak kishi. Erkakmi? Erkak. Qo'shiq emas. Menga mosmas qayg'u alam, darsan azam bitmaydi g'am. Qayerdasan? Ya bunaqa bo'lishgina odam kim? Ayol kishi. Ayol kishi. To'g'ri ketsam bilmam yo'q qush. Ishim qalbdan qalbga oqdi. Saqla odam bo'yini kishini ko'rsatyaptimi? Lekin sher qilib aytveryapti, bilasizmi? Ayolmi? Kimni kezar? Ayolmi? Ayol, ayol. Ayol. Hech farqi yo'q qayga kezar, yo otashni yo. Yosh kattaroq. Kimni yozar, kimni kezar? Kimning ko'zi kimga suzar? Hech farqi yo'q qayga kezar, yo otashni yo. Yo otashni yo. Ish portlasin bom bom. Bunaqa bo'y kichkina aktrisa kim bor? Endi sizlarga hech qanaqa tuyulyapti bunaqali. Yo'q, lekin rostdan bo'y kichkina. Yo'q, mana qara endi mana bilan. Siz kallani tepasidan olmang, mana shu kalla bori og'izda turibdi. Ko'ryapsizmi? Ko'z bori, ko'z og'izdan ko'ryapti. Ko'ryapsizmi? O'sha hisobiga kichkina bu juda ham. Juda ham kichkina. Kim bu? Oybek Nigoradagi Nigora emas. Yo'q a. Chal, kim akam bu ham? Qarsagingni chal. Chiq ma'rifat, poddershkangni qo'y. Oho! Olqishlab
Doğru yollamam. Keçten göre keç değildik o. Keçten göre keç miydi? Tamam. Kimdi boçamız? Dilfuza İsmailova mı? Erkek mi, ayol mı? Biz hali geçe bilmedik. Böyle erkek kişi mi, ayol kişi mi? Bilmeye bilip bulamıyorum. Ha, çünkü bu görünüşten bilinç değil. Erkek misiniz, ayol? Abi yordam verme yaptılar. Odam ben. Odam ben. Biz hamamız odamız. Yani kimsiz değil. Umuma yordam yok da. Pasportunu mu da bir yazılgen? Erkek, ayol. Ne madı? Yok, odam ben. Ya şu savolga bitti. Bitti doğru cevap. Hop. Toxtam. Ya bitti şu savolga cevap. Şu savolga cevap verip koyayım. Erkek ya ayol. Ozgina yo'q. Ayol. Ayol. Dilfuza İsmailova. Mani fikrim yana bilmadim. So'nggi qaror. Qaror. Dilfuza podan boshqa. Ayol kishi bo'lsa Dilfuza podan. Dilfuza İsmailova yechamiz. Rahmat. Mikrofonni. Vo. Hamada bo'lib ketdi. Mo'lda Ahmedova variantini ko'rmadik, lekin Mo'lda Ahmedova borlar, diktor ham akt. Qarshi oling. Nilfarma. Nilfarma. Va! Va! Nilfarma, assalomu alaykum. O'zi mikrofon to'g'ri aytgan ekanman. Assalomu alaykum, xormanglar. Va! Men bunaqa qiynalamanni o'ylamagandim. Siz yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz. Uzr, lekin siz bilan qattiq qalqib. Agar men xafa qilib qo'ygan bo'lsam, qo'pol gapirgan bo'lsam, uzr so'rayman. Rostdan o'g'il bola deb o'ylab, xoliqni o'yladim-da. Bu qiz xoliqni xayolim berdimi, polni to'g'ri topdimmi? Lekin haqiqatan ham ayol kishi deb turibman, aytaman-da, bu erkak kishi bu. Xayolimga kelgani ham yo'q-da. Men xayolimga ham kelgani yo'q-da, borsizdingiz. Bo'yi kichkina qiz kim deyman-da. Ha, endi keyin safar bo'ydan bir nima qilish kerak ekan-da. Bo'y ulavoramiz. Sizga ulasa bo'ladi hamma narsani. Lekin gap yo'q, lekin. Gap yo'q. Biz umuman o'ylamadik sizni. Lekin yomon qo'rqitdinglar, lekin savollar bilan. Lekin ana savolga noto'g'ri aytdingiz-da, ana birga hamkorlik qilganmizmi deganda, birga hamkorlik qilganmiz-ku, Nilfar opa. U necha yil oldin hamkorlik qilganmiz. Vahisizda bormi yo'qmi, sizni adashtirmaydi dedim-da. Ne, o studentlik, talabalik davrida birgalikda hamkorlik qilganmiz. O'zgina yordam bermadingiz-ku, qarang. O'zgina yordam. Keyingi safar to'chni yordam. Ya, lekin marif, bitta narsani iltimos qilaman. Sizlar ham. Kingilarda ham bizga ozgina imkoniyat berdi. Juda ham murakkablashib ketyapti-da. Neyapsam? Tushunarli. Shunisi bilan qiziqdi ukam. Bu gap bizam to'g'ri opagina. Rahmat. Hazillaringizga rozi bo'lasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Faqat ishtirokchilaringizga aytib, bizga hazillarimizga rozi bo'lsin. Albatta. Yo, yo, proyekt uchun. Nilufar xonim Hamidova. Bu esa homilarimiz Zolotaya Semichka hamda Trimol savdo belgisidan sizga arzimasa-da sog' bo'ling. Sog' bo'ling, salomat. Ko'rishamiz. Uchib chiqib keting. Kosmonavtlar kiyimida. Navbatdagi niqob ostidagi ijodkorni taklif qilishga biz tayyormiz. Qani ketdik! Буквально каждый день мне видит новые биты. Авторы свое трека тратят многие часы. Не удивляет то, что все это боль, бэйби. Do your best, удивишь, тогда ты maybe. Тема про любовь, да ну ее ладно. Садятся акапелла на ритм и ладно. Это не акапелла, это не туман блюз. Я тут варю с ней, с потоком свежий джуз. Может подавать ему тоски? Может напить тебе о любви? А хочешь про ночное звездное небо? А эту тему платье белого цвета. А может тебе философию подать? Быть может тебе серенадушку сыграть? По моде надо или хочется ли пафоса? Могу спать по дороге и черного брабуса. Ну что, если нет никаких проблем? Я вырубаю свет и врубаю супер джем. Двигай телом, для тебя звучит новый хит. Давай, двигай под этот бит. Ну что, Леш, как реакция? Ого, болен, ого, на келе. Bilasizmi? Qo'shiqchi emasmi? Chunki qo'shiqchilar qizada bilan o'ynamaydi. Nega? Yomon lekin plastik bo'ladi. Davay. Bibi badati. Plastik bo'ladi, lekin. Bu yo aktrisa. Ayol kishi. Kim? Ayol kishi. Yetki. Ayol mi? Sportsmenka. Sportsmen. Давай. Двигай под этот бит. А мне-то все равно, что там говорят и раунд. И мне нравится, что делаю, качаю саунд. Может быть, я плейлист списал на репит? Да, понимаю.
качает бит. Это просто, а знаешь, что это гениально. Держишь ритм головой, не специально. Честно говоря, слова мало кого волнуют. Просто двигай тело, а мулит, мулит. Может подавать ему тоски, what? Может дать тебе о любви, what? А хочешь про ночное звездное небо? А эта тема платье белого цвета. А может тебе философию подать? Ведь может тебе серенадушку сыграть? По моде надо или хочется ли пафоса? Могу спеть по дороге черного пробуса. Ну что, если нет никаких проблем? Я вырубаю свет и врубаю супер джем. Двигай телом, для тебя звучит новый хит. Давай, двигай под этот бит. Двигай под этот бит. Двигай под этот бит. Браво! Леген Гапио, пластик!
qaror. Papelu. Deb bera olasizmi shuni? O'sha, menga yoqadigan dizayndagi. Ha, u bilan g'alati. Yechib tepsiz. Mana qara, raqqosa bo'lib chiqibdilar, o'sha milliondan dizayn. Demak, agar rostdan ham bu ishtirokchimiz qiz bola bo'lsa, o'ynab raqs bo'lib chiqib. Mana ishtirokchimizga tan berdim. Qiz bola, qiz bola. Aniq qiz bola. Vaqt ketyapti, kim? To'xtang, o'sha qiz ismini eslang. Feruza Normatova? Yo'q, Luiza emas, yo'q. Feruza Normatova emas. Normatova emas, hozir millionda oxirgi paytda o'sha qiz chiqyapti. Ha, mana Dilnoz Habibullayeva bilan yana bitta qiz bor. Oti nima? Oti. Dadasi deb chiqadi-yu, bitta qiz ovozi. Ozg'in qizmi? Ha, nima o'sha? Ozg'in qiz. O'sha ismi. Ismi bor-ku uni, nima? Bilmayman, rostini. Aytinglar o'sha qiz ismini. Sharobdan so'rang, sharob hamma qizlar ismini biladi. Yo, o'sha. Qaror. Men sizlarga shpargalka berdim. Chunki biz hali pol ayol kishi dizayn yoki millionda chiqqan raqs bilan chiqqan stilimiz. Lekin ismlar bilmayman. Oxir yo'q, Feruza Normatova emas. Qarochi, Yulduz Usmonovani ham obrazda chiqqan. Sen nega bunday qilaverasan? Shunaqa gapiradigan nima bor-ku? Hozir agar biz taxminan bildik. Shaxlomidi. Shaxlo edi, o'sha qiz. Shaxlo. Shaxlo. Ha, o'sha. Shaxlo. O'sha ekan, bo'ldi. Familiyasini eslamadim. Familiyasini bilmaymiz. Agar qiz bola bo'lsa gap bo'lishi mumkin. Faqat milliondagi birinchi Shaxlo emas. Shaxlo Zoirova emas, boshqa. Qiz bola deb katta yangilish bo'ldi. Shaxlo yozing. Haqorat uchun kechirasiz. Aytib qo'yib, qiz bola bo'lsa tan beraman. Shaxlo Alijonovami? Yo'q, Alijonova. Zoirova. Ha? Alijonova. Mana men bu qizmi? Qaysi emasmi? Mana, men mash qizni o'ylayman. Mana bunda ko'rsating. Ha, shu. Alijonova. Ha, shu bo'lishi mumkin. Shaxlo Alijonova variantida qoldinglar. Boshqa o'zgartirilmaydi? Yo'q, bo'ldi. 1. Mana mash qizni topdim. Yi, o'ke? Shaxlo. Bo'lganku. Shaxlo Alijonova. Ana. Shaxlo qo'ying. O'sha Yordis. Men topdim. Lekin men bor tan berdim sizga. Polini topganimga tan berdim. Gap yo'q. Mana uni iskovchligini bilmagan ekanman. Voy, bittada xitlab qiz bola olmayman. Yo'q, men Usmonovani o'ynab chiqasiz, Shaxlo. Sen telefonda gapiryapsiz. Yo'q, men o'zi yaqinda ko'rdim sizlarni. Lekin bunaqa o'ynashingizni bilmagan ekanman. Lekin haqiqatan men to'g'ri bermagansiz. Lekin gap yo'q bor. Rahmat. Tezroq topinglar dedim, men bu qiynalib ketdim kim uchun. Raqsga tushishingizni bilardim, lekin bunaqa chiroyli raqsga tushishingizni bilmagan ekanman. Gap bo'lsin. Shaxlo Alijonovani olqishlab qo'yamiz. 5 5. Komillarimiz Zolato Osmonovichga hamda Primordan topdinglar. Olqishlab qo'yamiz. Qoyil maqom ijro, qoyil maqom chiqish. Yordiz. Bizda so'nggi ishtirokchi. Demak, sahnamiz markazda. O'zingmisan? Qabul qilamiz. Qani ketdik. Qara, ayol yoqshayapti gap. Ayol, bir xitlab qarab, duxizini xitlab kel. Yoki erkakmi gap? Yo, men qara, bilmayapti gap. Bir ko'rinam, shuni yaptim. Mana men ham bilmayapti hozir. Yo'q, bilmayman. Oh. O'g'il bola bu. O'g'il bola, qo'li o'g'il bola ekan. O'g'il bola. Jasurdi o'zi emasmi? O'g'il bola. Menga mashin birinchi deyra, qolsa qiz yoqdi. Kulib turar ekan. Uraq qolsa qiz o'zi. Kim? Tuf, tuflisiga qaraylik, tuflisi mushkoy mushkoyskimi? Kim? Tuflisiga qara, tuflisiga. Endi bular adashtir qilib uradi. Yo'q, ko'zaniki tufli. Barib, barib ko'p boris pasvelni olib chiqadi. Odam yomon chalg'itadi. Erkak tufli, to'g'rimi? Erkak tufliga qarang. Qo'ldan qarang, qo'l qarang. Mushkoyku mana. Erkakcha qo'lmi? Oyoqqa qaranglar. Jasur bermasmi? Jasur ber qo'shiq. Jasur bermasmi? Erkak kishi. Qo'l qarang, qo'l ham erkakcha. Jasur bermasmi? O'rtoq. Bo'y bala, bo'y bala.
baland, lekin bo'y baland. Dastur bo'lsa ma'lumchi. Dasturmi? Qara. Qablatsiz. Bu dasturning qo'shig'i o'z, to'g'rimi? Ha? O'zi masxaryapman. Qo'shig'i. O'zi, kechiring. O'zi. Lekin bo'yi baland odam emasmi bu o'rtoqli? Bo'yi normal, jasurda bo'yi ham shunaqa. Bo'yi xuddi o'sha. Turishi ham shu. O'zi. Yaltiroq to'pli kiyadi. Ha, turishi ham shu. Yaltiroq to'pli kiyadi. Olqishlab qo'yamiz. Xullas, sirasini aytamiz. Jasur o'zi. Poli aniq, poli erkak kishi. Erkak kishi Jasur Umirovni o'zi. O'yin tugatsak ham bo'ladi. Kim? Jasur Umirovni o'zi. O'zi? O'zini qo'shig'ini o'zi aytib chiqadimi Jasur? Nima bo'lishi mumkin? Bo'lishi mumkin bo'lsa, mayli savol beraylik. Mayli, bitta savollar beraylik. Yana bitta gumonim bor, vaqtcha insofdan bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum. Oldiroq chiqamiz. Keling, ozgina oldiroq. Assalomu alaykum. Nima? Assalomu alaykum dedilar. Va alaykum assalom. Jasurni o'zi. Ismingiz Jasurmi? Yo'q. Topdimmi Jasur? Topdimmi? Yo, bilak aytdim, boshqa qo'shiq. Rahmat. Ro'yxatga. Bittada topdimmi? Jasur o'z dedim. Sirasim, Jasurni turishidan bildim, bunday turishidan. Jasur, aytdim. Ular bor-ku. Keyin yaltiroq to'pisidan bildik. U ham kutib o'tirmadi. Shamovasga yetishdim. Mana endi savol bermoqchi edim. Sizga to'yingiz nima bor ketmanmi deb. Ya, bo'lagi, Jasur. Rahmat sizga. O'zi Jasur o'sha aytgan fishkalarni buni o'zgartirib bo'lmaydi Jasurda. Kimish deyshada. Kimlar bor deganda sharofim deganda mana shu tuflini bekor kiydim. Tuflini. Jasur aytdim-ku. Yaltiroq tuflini Jasur ham kiyadi. Bu aytdi. Yaltiroqni Jasur kiyadi. Jasur kiyadi. Shunday chiqib qo'shiq aytishni to'xtatib bu Jasur o'zi dedim. Chunki pahotkasi bor-ku uni. Yuradi-ku. Bular bor-ku bularga. Birinchi qo'lga qaradim. Qo'l o'sha. Keyin qarasam Marjon. Qo'y hakamlar, qo'y olqishlab qo'yamiz. Jasur o'meram. Jasur ham shoshib turgan ekan. Qo'llarimizdan. Arzimas esdalik sovg'asi. Shunday eshitdim mana senga. Zavatay Semichka hamda Trimoldan. Jasur O'merov olqishlab qo'yamiz. Tashakkur. Rahmat. Rahmat. Xo'sh, qalay bo'ldi? Zo'r. Yaxshi bo'ldi. Jonim biz bilan hazillashma. Ma'lumcha Jasur Yakkasaroyda to'y bo'lmadi deb o'ylashdik. Barchini topdik. Shahramni topdik. Shahramni topdik. Shahloni topdik. Shahloni topdik. To'rttasini topdik. Bitta donachos ishtirokingni topolmadik. Qolgan to'rttani ko'ryapsam. Qari. Bittasida ham variantimiz bor edi Anvar aka. Bor, Anvar aka bor edi. Prosta o'zimiz indamay turdik. Aha. Eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi PayMe. PayMe savdo belgisi. Davlat xizmatlari hamda shaxsiy hisoblaringizni navbatlarsiz to'lang. Moddiy nazoratingizni o'rnating va pul o'tkazmalarini oson amalga oshiring. PayMe. Hayotiy yechimlar sizning telefoningizda. Yana bir xomiyimiz Zolotaya Semichka. Albatta, taomingizni mazali qilishda eng to'g'ri tanlov. Shu bilan birgalikda agarda boshingiz og'risa, Trimol sizga yordam beradi. Va shu o'rinda hakamlar sizdan xulosa so'ramoqchimiz. Xo'sh, taassurotlar qanday? Men taassurotlar juda ham chiroyli. Haqiqatan ham hamma san'atkor qo'ldan kelgancha harakat qilishdi o'zlarini bekitishga, lekin baribir ko'pchilikning fikri ko'pchilik. Men uchun juda ham bir qiziq bo'ldi. Bu holat albatta, lekin ko'pchilik topdik shekilli. To'rtta ishtirokchini topdik. Haqiqatan ham qiziqarli ko'rsatuv bo'ldi menimcha. Ko'pincha muxlislar ushbu ko'rsatuvni ekran orqali tomosha qilib, voy shuni ham topisha olmadi, voy oson-ku, voy bilib turdi-yu deyishadi. Lekin mana shu yerda o'tirganingizda o'sha niqobni ichida
umuman siz har doim bilib ko'rib yurgan odam umuman boshqacha bir ko'rinishda chiqadi. O'sha ovozidan ham keyin baribir bizani ozgina chalg'itishga harakat qilishadi. Yana aldovlari ham bor deng. Bor, bor. Lekin baribir nima deydi, intuitsiya odamda bo'ladi, ya'ni ko'ra bilish, sezish oldindan. Mana shu nima deydi, jihatimizni bugun sinadik, lekin bir narsaga amin bo'ldim. Sharof bugun haqiqatan ham o'sha jinsini aniqlab berishda bizga yordam berdilar. Dilshod juda ham detallarga ahamiyat berar ekanlar. Detallarga. Odatda bilasizmi, erkaklar kamdan-kam detallarga ahamiyat beradi. Endi uchalamiz ham ayollar detallarga ahamiyat beradi, mana erkaklar kamdan-kam ahamiyat beradi. Endi uchalamiz ham rejissura bor. Aha. O'sha uchun ham kuzatuvchanlik albatta har birimizda bor. Qo'ldan kelgancha topishga harakat qildik, lekin endi hamma san'atkor ijodini yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. O'sha uchun ham har birini xatti-harakati yoki gapirish jarayonlari baribir yodimizda qolgan. O'sha shu narsalar ham bizga ancha ko'mak bo'ldi. Lekin tan olinglar, bugun ko'p ijodkorlarni boshqa taraflama ham ko'rdik, kashf eta oldik. Ya'ni boshqacha iste'dodlari, mahoratlari borligini ham bilib. Shahram G'iyosov. Ko'rsatuv orqali. Shahlom ham. Dilshod aka. Gap yo'q, ijodga omad tilayman. Keyingi keladigan ishtirokchilarga ham omad tilaymiz. Bugun bizni lol qoldirgan mana o'sha maymun qizchi, maymun obrazida chiqqan qizcha haqiqatan ham lol qoldirdi. Ha, shahlo maladiz. Rahmat. Dasturni tasvirga olishda yaqindan yordam bergan Multic City'ga alohida minnatdorchilik izhor etamiz. Benjirim niqoblarini aynan ular bizga taqdim etdi va yaxshi kunlarda Multic City hamrohingiz bo'la oladi. Va shu bilan birgalikda boshlovchi imiji uchun Burxon Rahmonovga alohida tashakkur izhor etamiz. Bir haftadan so'ng biz yana o'g'irlangan niqob shousida ko'rishamiz deymiz. Mavsum endi boshlandi. Qizig'i hali oldinda. Qani ketdik. Золотая семечка. 25 yillik sifat belgisi. Yaxshiyam, Trimol mavjud. Bosh og'rig'imi? Shunchaki Trimolni tanlang.